Uzatma amalga oshirildi. Zarba bor va darvozabon to'pni egallab olyapti. Yo'q, yaxshi imkoniyat. Xato va hisob bizda ochilmoqda. Ana bo'lmasa, duvonliklarning xatosidan foydalanib ketdi Andijon vakili. Mana shunday hisob ochilmasa, bir o'yindan yaxshi hujumli gol ko'rmaymiz shog'i. Farhod Sobirjonovdan salto. Mana golni tomosha qiling, qanday tarzda yuzaga kelgani. Moychilar bir-biriga ishonib qoldi, yakunda mana bunday gol o'tkazib yuborishdi. Albatta, albatta, mana bu pasni ham e'tirof etish kerak. Milichning pasi. Hoppa. Endi gol urgandan keyin istalgancha nishonlash yarashaveradi.